Да, бо на вітамін С, пенкасы, йоғли комбинированный юзге түшады бұл. Beauty of Johnson'da тонері келді женшенлік. Женшен қарыш жарайыныге қаршы ішледі, әжінлабын күрешады. Кеген милабанды кремі келді, медитаймды, доғларге қаршы. İçide doğlarga qarşı üzdəyəm köpkinə vasitələr var, tonik sanvay, kislatası var, niacinamidi var, oqartırıcı. Kigin, bunu yam zakaz berişkəndi, bunu manyona, bifida. Siz uçan yüzlər üçün toner. Kigin, dabonu penkastan keldi, tübəgəndi. Üzdəyəm kötə penka, 180 ml narxəm. Yaxşı, onaqa qımmat penkalardan bas, ləkin hamma oyanlar yoxadı. Mənə bu penkadan keldi. Tərkibə də palin deyən osumlik var. Adaşmasam, bu şuvaq özbəkəsdəgə. Bu tinçləntir ucu, yoğlu yüzlər gəmşədi. Kombinir bunu, ugrigə, moyligə, borlar gəmrəsə yaxşı çədi. Roundlabdı, biryoza soka. Қайын дарақты дейлі өз бейчәске. Шүні тонерден келді. Бұны қазір кремі, тонері, пенкасы. Қамын әрсәсі бор. Намыландыр үші, ұзықландыр үші, тонері. Қамын өзге түшеді. Бұ тонері. Болу басалайынан болады. 100 мл-ден қызыл алыш епті. Ilişki qoyub veriş, penkası keldi, penkası tügödü. Biryoza sokulik, vitamin C-siyan borasayam zor penka. Kigin oqartırıcı penkalardan skin 10-04-dü. Oqartırıcı gelili penkası. Qoruzlar yam yaxşı düşədi. Yüzdə tortışıb, qoruqlaşdırıb qoymaydı. Medipildi, hidrofilni maslasından keldi, kolagenli. Zor makyajda uçurədi. Gidrofilni maslanı, qaysınaqa yüzgə işlətsə bolədi deyənlər. Gidrofilni maslı quruq yüzgəyəm, yoxlu yüzgəyəm bir xil işlətsə bolərədi. Gidrofilni maslı şu makyaj qıganizə zor uçurə birədi. Mitsələrini vədə, yəki penkada yüganizdə yetərlikə uçməyədi. Mana bunda ikide etapda uçuruş gəri. Birincisi də şunda uçurub, quruq yüzgə sürüb iş xaləyəsiz. Bir dəqiqə kəkim. Orqasından ılıq suda yüksəyiz. Gidrofilni masla, yoğlu yüzlər bir xilə etək ki, gidrofilni masla özü yoğ bosa, qanqasıki yoğlu yüz işlətsə bolədi. Suda yüganizdə o süt kəylənədi, yüz-yüzdən ketədi, onaqa yoğlanıb. Bu, yoğ bu gənəblə, onaqa adi, siz təsavvur qılgən yoğ eməz. Aynan makyaj uçur ediyon yoğ. Adi su bilən yüganizdə o dəyərli ketədi. Ləgən orqasından penkada yüganizdə umumən sezməsiz. Yüz-yüzü xər bir xücayrası, xər bittə pora deyəki kirçələrdəyəm zor tozala verədim. Kəgən botoksin sıvırtqası, meditamdiki acınlərgə qarşı bundan keldi. Mənə bu doktor sürüqüldü, probiotikli kremidən. Bundan rəsəm köp olışadı, rəsəm yaxşı krem, xan barəkəli krem, xumaya qabatını tükülədi yüz-yüzə. Kəgən Siz uçan yüzlər gəmi düşədi. Bərək əlikirəm. 100 ml gəl olasız. İkidə krem deyərli. 180 ml arxı. Kəgən derma ziyum meditayəmdir. Bu yəm acınlərgə qarşı sıvırtqası. İçidə botox effekt verədiyən modələri var. Gram yəm, kətdə 100 gram. Yoli kombinirovini yüzlərgə pH balansı 5-5. Tənçiləndirəvçi, nəmləndirəvçi, bana pora deyəbdim etdi. Poralar da içini tozələvçi, xullas gidrofilni maslı. Bu yəm zor gidrofilni maslı. Bana bu, yoli kombinirovini yüzlər üçün yaxşı tənçiləndirəvçi krem qızarışları var yüzlərgə yaxşı düşədi. İki, ugrigə, moyligə varlərgə yaxşı qramı yəm kötdə 80 ml. Biryoza soqli kremdən əm keldi, biyəm zor, yoğlu kombinirovini yüzlərgə. Namləndirəvçi, bazıqı krem, toneri bilən işlətsəz, yüz-yüz namlənədi, azıqlənədi. Namləngən, azıqləngən yüzgə, acın, cüdəm, sekin düşədi, bu nəyəm, qramı 80 qram.
narxlari hammasi kanalimda yozilgan. Ssilkada qoldiraman. Kommentariyada ham ssilka bor. Telegram kanalimga bemalol kirib ko'rsalaring bo'ladi. Kelgan kollagenlik Meditime kremidan keldi. Ham namlantiradi, ham yuzda tanaq qilishga yordam beradi, ham yuzga anaqa lifting effekt beradi. Gidrolizovanli kollagen bor tarkibida. Medipildi krema, Medipildi PPT9 krema, bu yangi chiqqan versiyasi. Mana bu yerda 2 karra deyapti. 2 karra peptidlari ko'proq ajinlarga qarshi yuzda elastik holatini yaxshilaydi. Bu kremda qaysi yuzlarga tushadi? Bunisi kombinirovani yog'li yuzlarga tushadi. Peptidlar tezda ta'sir qilmaydi. Bularni vaqt kerak ishlatganingizda 2-3 oy muntazam ishlatsangiz, hamma narsasidan birgalikda keyin yaxshi effekt bo'ladi. Mana bunisi quruq yuzlarga, quruq va normal yuzlarga Medipil sezuvchan yuzlarga ham tushadi. Keyin oqartiruvchi Medipil glutatsion kremidan ham keldi. Oqartiruvchi glutatsion bor tarkibida. Medipil filler krema keldi. Bu filler. Bu ham peptidi bor. Ajinlarga qarshi ishlaydi. O'zi Medipil peptidlarni chiqaradi ko'pincha. Peptidli kosmetika. Mana bu SPF-lardan keldi. Daboniki. Bunisi yashil. Ozroq yashil attenka beradi, lekin yuzga surganda yashilligi ketadi. Buni o'zi ishlatganlar bilishadi qanaqaligini. Bunisi mana hech qanaqa attenka bermaydi, yuzga surganda singib ketadi. Juda ham yengil, yaxshi SPF, himoya kuchi ham yaxshi. Chemist SPF kremidan keldi. Gialuron va kislotasi bor, keramid bor, yengil SPF krem, upakovkasi ham rosa chiroyli. Menga shuni ko'rinishi rosa yoqdi. Mana upakovkasi mana shunaqa juda ham chiroyli. Ishlatgan sariz keladi. Quyoshdan yaxshi himoyalaydi. Kuchi ham kuchli, 6-8 soatga yetadi. Medipilda 9 peptid lifting ko'z kremi keldi. Grammi katta 30 yoki 40 gram 30 bo'lishi kerak. Bu 9 peptid oqli, oq. Buni chuqurli bo'ladi. Dalbani ko'z kremidan ham keldi. Oq trufil bor tarkibida, ajinlarga qarshi. O'tgan safar ham keldi, 2 dona уже olishda tugadi, yana zakaz qildim. Daboni lifting effekt beradigan kollagen ham bor tarkibida. SPF krema hamma yuzga tushadi, yengil yuzda turadi. Keyin endimni pudra peeling vazifasini bajaradi. Haftada bir marta, 2 marta ham ishlatsangiz bo'ladi. Izor yuzingizni tozalab, poralarni tozalab, muntazam ravishda ishlatsangiz, o'sha poralaringizni tozalab qisqarganini sezasiz. Qora sochka shunaqa narsalarga ham yaxshi. Elizavekanikidan ham keldi enzimli pudra. Buni bor edi, buni narxi bilan, buni bu yangigan uchun buni qo'yaman. Shunaqa qo'lingizga solasiz, ozgina suv qo'shib yuzingizga, qo'lingizda birinchi ishqalab oz ko'pik bo'ladi, shu ko'pikda yuvib, keyin bir daqiqadan keyin uni yuvib tashlaysiz. Keyin mana bu romantik balzamni zakaz qilishganda, bu balzam qimmatli uchun faqat zakazga qildirib beraman. 03 raqami, o'zimda ham bor 03. Masalan, priyatniy balzam, pomadada qashlatsangiz bo'ladi. Labingizni yorilishdan ham saqlaydi, hidi ham zo'r. Medipil filler sivirtkasi, ajinlarga qarshi qo'yta krema bor edi. Sindala sivirtkasini aytishidan chiqib qo'yibdi. 100 ml multifunksional sivirtka. Katta sivirtka xohlaganlar uchun gialuronovi penka, daboniki. Bu ham yaxshi penka, hamma yuzga tushadi. Kegan skin food pudrasi. Mineralni pudra, bu konsiller ko'zdagi ko'karishlar, shu ko'zingizdagi qorayishlar bo'lsa, shuni berkitish uchun persikovi konsiller ishlatish kerak. Skin Food'niki, buni ham zakaz berishgan. Qosh qalam, Mishani qosh qalami rosa ham zo'r. Kim olgan bo'lsa, yana qayta-qayta zakaz qilishadi, chunki haqiqatan ham zo'r qosh qalam. Derma bi oyoq kremini aytmasam ham bo'ladi. Kim olgan bo'lsa, rahmat degan. Tarkibida ham zo'r komponentlar bor, shu oyoqni tovon yorilishini tiklab silliq qilib qo'yadi. Mana bu maska,
poralarga qarshi maska, buni bittasi egasi bor, bittasi yo'q. Poralaringizni qisqartiradi, qora tochkalaringiz bilan ishlaydi. Bittada rezultat albatta bo'lmaydi. Bittada ishlatib qora tochkalarim ketdi deganlar ham bor, lekin muntazam ravishda har hafta bir martadan ishlatsangiz, sekin-sekin natija ko'rasiz. Hech qaysi kosmetika bitta-ikkita ishlatishda natija bermaydi, vaqt kerak. Keyin tkaniyli maskalardan bilasizlar, buni hammasini mandan kim narsa zakaz qilsa qo'shib beraman. Qo'shib ham beraman, keyin sotib ham olishadi donalar. Maska qo'shimcha yuz parvarishiga qiladiganlar uchun Medipilda ulitka va 24 karat oltinli kremdan upakovkasi ham juda ham katta. O'zi lekin 50 gram ichida krem bor. Shundan ham keldi yuzni tiklovchi krem. Ajinli yuzlarga ham yaxshi tushadi. Keyin maska Medihilda maskasidan keldi. Rosa ham mashhur maska, maska Medihilda. Hozir bunisi choy daraxti yog'li kombinirovni yuzlarga tinchlantiradi. Choy daraxti ugri shunaqa narsalarga ham yaxshi ishlaydi. Keyin bunisi vitaminlik yuzda tanaq qilishga, yorqin qilishga yordam beradigan vitaminlar bor tarkibida. Bundan 10 ta. E platsenta. Platsenta sajinlarga qarshi ishlaydi. Bundan ham 2 pachka keldi. Ichida 10 ta bo'lishi kerak. Medihilda tkaniyli maskalarini rosa ko'pchilik yaxshi ko'rib ishlatadi. O'zlar internetda ham ko'rsa bo'ladi. Platsentaligini ochib ko'rsatdim.